Aka-ukalik rishtalari sharq mamlakatlarida o'ziga xos ko'rinmas iplar bilan mustahkamlangan. Bu tuyg'u g'arbda ham xuddi sharq xalqlarining singari mehribonlik, g'amxo'rlik va hurmat ila qadrlanadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Temperance shahrida istiqomat qiladigan Gandelar oilasi mana necha yillardan beri kenja o'g'li Braydenning miya falajiga chalinganidan qattiq qayg'uda hayot kechirishardi. Biroq shunga qaramay oilaning to'ng'ich farzandi bo'lmish Hunter ota-onasining va kasalmand ukasining chinakam suyanchi ekanligini nafaqat oila a'zolariga, balki butun dunyoga ko'rsatib qo'ydi. Hunter ukasi Brendonni yelkasida ko'tarib, 178 km masofa yo'lni bosib o'tdi. U ukasiga g'amxo'r va uning dardiga hamdard ekanligini 5 yildan beri butun jahonga ko'rsatib kelmoqda. Orqa miya falajiga chalingan barcha bemorlarni qo'llab-quvvatlashga bag'ishlangan marafonda Hunter Gandy har yili ukasi Braydon bilan birgalikda uni yelkasida ko'targan holda ishtirok etadi. Ommaviy axborot vositalariga berilgan intervyudan shu ma'lum bo'ldiki, Hunter bilan Braydonning o'rtasidagi yaqinlik bu yil eng so'nggisi bo'lishi mumkin. Sababi Hunter bu yil kuzda kollejda o'qish uchun jo'nab ketsa, kelasi yil Braydonning sog'lig'i bu yilgiga nisbatan yanada og'irlashishi mumkin. Bu esa bir-birini juda qadrlagan amerikalik ikki aka-uka uchun chinakam fojia bilan yakun topishi mumkin. Turfa olam barcha orqa miya falaji bilan og'rigan bemorlarga yaratgandan shifo tilab qoladi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi ma'lumotlar oldindan.